Assalomu alaykum, Qo'qon Optim kuzatuvchilari. Mana bugun Qo'qon bozorimizdamiz. Futbolkalarimiz, material, mana yangilik futbolkalarimiz. Qiziqqanlar bo'lsa, mana hozir bilib beramiz mana tafsilotlarini. Aka, sizdanmikan bular? Ha, bizdan. Material nima aka bular? Bambuk bor bu yerda, lapshani xibiligi bor, markiza bor, Turkiya xibi bor, viskoza bor, hammasidan bor. Hammasidan bor ekan, a? Endi tanishtirib o'ting endi narxlarini. Tepadagi oqlar 15 ming so'm. 15 ming, a? Nechigacha razmer? 58 gacha. 52 dan 58 gacha. To'rttalik razmer? Ha, to'rttalik razmer 15 ming. Palasali birinchida turgan 17 ming. Bunisimi? Farqi nimada aka buni? Katta pechatda u. Ha, pechat Oxirigacha. Katta. Ha. Printermi pechatlari? Printer, ha. Bu o'rtadagilarchi aka? O'rtadagilar, xo'p. Manasi 30 ming so'm. Qaysisi aka? Viskoza mana birinchi. Mana ular, ha? Ular 30 mingdan ekan. Razmeri? Razmeri to'rttalik 52 dan 58 gacha. Ha, bir xil, ha, tepadagilar bilan. Andoza bitta. Andazasi Bu bitta. 24 ming. Hermes bor, ha? 24 ming. Bag'i bambuk. Bular bambuk, ha? 15 ming so'm. Bular markiza, bular ham 15 ming so'm. Bular ham to'rttalik, ha, hammasi? Ha? Aha. Bu 17 ming so'm. Buni material nima aka? Xibi. Lapshani xibiligida. Aka, telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 589 0031. 90lik 589 0031. 0031 ga aloqaga chiqaverasizlar. Akmaljon, keng. Bo'ldi.